birinchidan prodyuser, bosh prodyuser. Qudratilla yaqin do'stimiz, ukamiz. Shunaqa proyekt olinyapti, qatnashib bering. So'rasam, ijodiy jamoa juda ham yoshlardan tashkil topgan ekan. Mana Sohibjon, rejissyor, ssenariy muallifi Umarjon, operator, Jahongir, hammasi yoshlardan tarkib topgan. Men o'z yoshlar bilan ishlashni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun bu proyektda qatnashishga nima deydi haligi, rozilik berdi. Mana bugun shu birinchi fasl, ya'ni 30-chi seriyani oxirgi kunda suratga olish maydonchasida beryapman bu intervyuni. Men bu ijodiy jamoadan nihoyatda xursandman. Men ham bulardan bir nima o'zimga kerak narsalarni oldim. Bularga hali yoshlardan chanqoqlik, ishga bo'lgan mehr, tinib tinchimaslik. Mana shu ba'zan aytishadi yosh katta aktyorlar. Yo'q, men unaqani pol. Men nagadir yoshlar bilan ishlashni ko'raman. Bulardan o'zimga yarasha bir energiya olaman. Xohishoning xohishami, hozir shunaqangi bir kuch-quvvat bilan, shunaqangi qanot bilan uchib ketyapmanki, bu yerda uni faqat o'zim bilaman, Allohning o'zi biladi. Men 30 seriya deb eshitib, yana tag'imni keyingi fasllari ham bor ekan. Eshitishimga qaraganda menga men ijro qilayotgan shu rol yana tag'im keyingi faslda ham bor ekan. Endi ssenariy muallifi Umar bilan gaplashib qoldik. Nima bo'ladi? Bu yoqqa qanaqa? Buni hozircha Matyopaga ayta olmaymiz, sir dedi. Lekin bilaman dedi. Yo, boy yetmay qo'ya qolmayman. Chunki oldindan bu narsani bilish ko'p ham insonga, ayniqsa aktyor xalqiga nima desa bo'ladi haligi huzur halovat. Misol uchun men oldindan bilishni ko'p ham yoqtirmayman. O'sha paytda ma'lum bo'ladi. Obrazlar har xil bo'ladi. Tarixiy obrazlar bor. Tarixiy obrazga konkret bir personaj to'g'risida uni tarixini, biografiyasini, avtobiografiyasini o'rganasiz. Albatta u kuch, quvvat, o'ziga yarasha bir mashaqqat kashf qiladi. Chunki inson hamma bilgan, hamma eshitgan tarixiy simoni obrazini gavdalantirish o'ziga yarasha bir mashaqqat talab qiladi. Buning uchun vaqt kerak. Endi hozir zamonaviy, biz endi bu serial to'g'risida konkret gaplashadigan bo'lsak, serialdagi zamonaviy o'zimiz zamondoshimiz. Bu zamondosh juda ham ko'p vaqt taqozo qilmaydi. Ssenariyni o'qigandan keyin men o'qib chiqdim o'tish seriyasini hammasini. O'sha o'qiganingizdan keyin, materialda bo'lganingizdan keyin sizga obraz kirish qiyin bo'lmaydi. Chunki siz o'ynayotgan personajingizni bilasiz, xarakterini boshidan oxirigacha qanaqaligini o'zi yasab olasiz. Men hammasiga maslahat beradim. Katta rol o'ynaysanmi, kichkina rol o'ynaysanmi, qanaqa rol bo'lishidan qat'iy nazar, albatta ssenariyni o'qish kerak. Ya'ni kinochilarni gapi bor, materialda bo'lish kerak. O'sha nima to'g'risida gap ketyapti, nima demoqchi bu avtori, buni o'ynayotgan roli mana shu ssenariyda qanaqa bir mohiyatga ega, u obraz orqali nima bermoqchi, uni bilish uchun materialni, ya'ni ssenariyni boshidan oxirigacha bilish kerak. Bilmasa turib qanaqa qilib uni obrazni yaratish mumkin? Ssenariy muhim. Yana adam. Ikkalasi yo'q-yo'q narsa. Endi buni ssenariy muallifiga berish kerak, chunki ssenariy muallifi meni obrazimga urg'u berib yozilgan emas. Bu yerda bosh qahramonlar bor. Bosh qahramonlarga urg'u berilgan. Biz bosh qahramonlarning yonidagi obrazchalarmiz. Shuning uchun haligi esda qoladi, esda hammasi esda qoladi, chunki o'zi qisqa narsa bo'lsa. Nimasi esda qolmaydi buni? Fursatdan foydalanib men barcha mana shu serialda ishtirok etayotgan ijodiy jamoaga avvalambor mana shu serialni olamiz deb boshqosh bo'lgan prodyuserga, uni jamoasiga chuqur minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Bu yozilgan ssenariy, xudo xohlasa ishonaman, bu serial sal o'ziga yarasha bir yuki bor. Mazmun mohiyat tomonidan ham boshqa seriallardan ancha farq qiladi. Men ularni kamsitmoqchi emasman, yo'q. Gap shundaki, buni o'ziga yarasha bir yuki bor. Qaysir ma'noda. Bu faqat haligi yengil-yelpi temalarga emas, balki bir qancha temani o'ziga jamlab olgan. Ana shu bilan, ana shu jihati bilan boshqa seriallardan ancha farq qiladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men sizlarni mana shu sevgi qafasi degan serialni ko'rishga da'vat qilaman. Ko'ringlar, albatta bundan faqat yutasizlar, yutqizmaysizlar. Men bunga kafolat beraman.
Sağ ol, eyle sıla bulan kayıta kuruş güncel.